allohga bo'lgan ishonch hayot ne'mati qalb xotirjamligi ko'zlar quvonchi saodat aa ey xotirjamlik va farovon hayot istagan banda Allohga bo'lgan ishonching qani ey pokiza juftni istagan yigit Allohga bo'lgan ishonching qani ey saodatli kuni istagan banda Allohga bo'lgan ishonching qani ey qarzdor banda Allohga bo'lgan ishonching qani musibatlarni boshidan ko'tarilishini bandalar Allohga bo'lgan ishonchimiz qani gunohkor bandalar hlkechirishlikga bo'lgan ollohga bo'lgan ishonchimiz qani bizga mana shu ishonch naqadar kerak shu kunlarda suv bilan havodan ko'ra zarurroq bo'lgan ishonch biz ushun ishonch bormi axir olloh menga duo qilinglar ijobat qilaman degan ishonmaymizmi ollohdan ko'ra rostgo'yroq kim bor axir parvadgorimiz olloh tanglik kambag'allikdan keyin yengillik boylikni ham paydo qildir degan so'zga ishonch qani tanglik mashaqqatdan keyin kenglikni ham boylikni ham beraman deyapti olloh ishonmaymizmi ishonaylik birodarlar tushkunlikka tushmaylik har xil gaplarga quloq solvemaylik peshonamizga olloh yozgandan osh narsa bo'lmaydi chunki hakimlardan biri aytgandek yozilgan bo'lsa qayoqqa qochadi yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqaydi yozilbdimi qayerga borsam yetib boradi o'shu narsa yozilmabdimi o'tga tashlasa o't kuydirmayapti pichoq orsa pichoq kesmayapti suvga tashlasa oqizmayapti sahroda o'lmayapti chunki nima qilmagan yozmagan qani shunga ishonch parvadgoro qalblarimizda o'zingga bo'lgan muhabbatni sodir qilgin o'zingga bo'lgan ishonchimizni tavakkulimizni mustahkam va quvvatli qilgin o'zingni zikring shukurliklarni hidoyat qilgin o'zingga ro'bora bo'ladigan kunimizda og'zimizdan chiqqan oxirgi so'zimiz la ilaha illalloh muhammad rasululloh kalimasi bo'lishin nasib etgan agar shuni ham olloh xohlamagan bo'lsa aytolmaymiz birar alloh taolo siz bilan bizni mahzun bo'lmaslikka buyuradi alloh taolo siz bilan bizni o'ziga tavakkul qilishlikka buyuradi g'am qayg'u huzur insonga nimani olib keladi alloh taolo siz bilan bizni man qilgan ish mahzun bo'lma hech qachon mahzun bo'lma chunki qayg'u seni o'tmishingdan bezovta qilib kelajakdan xavotirga soladi oqibatda bugungi kuningni yo'qotasan hech qachon mahzun bo'lma chunki qalb qayg'u bilan ovora bo'lib ruhing sonib yuzing nuri ketadi orzu umidlaring yo'q bo'ladi ey mo'min banda mahzun bo'lma chunki qayg'u dushmaningni xursand qilib do'stingni mahzun qiladi qayg'u sababli haqiqatlarni ko'rolmay qolasan mahzun bo'lma chunki qayg'u qazoy qatorga norozilik ne'matga samonko'rlik bo'ladi mahzun bo'lma chunki qayg'u g'am yo'qolgan narsani qaytarmaydi o'liklarni tiriltirib qadarni qaytarmaydi foyda keltirmaydi mahzun bo'lma chunki qayg'u shaytondan qayg'u faqrsizlik va naq umidsizlikdir mahzun bo'lma agar sen faqir bo'lsang umri qarzga botib ketgan kishilar bor agar mingani ulov'ing yo'q bo'lsa oyoq shol bo'lib qolgan odamlar bor mahzum bo'lma agar bir farzandingdan ajragan bo'lsang shunday insonlar borki bitta baxtsiz hodisa tufayli butun oilasidan mahrum bo'lganlar bor mahzum bo'lma agar gunohkor bo'lsang tavba qil yomon ish qilgan bo'lsang istig'for ayt xato qilgan bo'lsang isloh qil Allohning rahmati keng tavba eshiklari ochiqdir mahzum bo'lma agar g'amga botsang asablaring taranglashib vujudingni qiynab tunlani bedor qilasan magzum bo'lma chunki qazoa qadar qalami ishini bitirgan varaqlar qurigan kitob yopilgan undan oshishga ham kamo bo'lmaydi mahzum bo'lma mahzum bo'lma qo'lingdan ketgan narsaga g'am chekma bittasi ketgan bo'lsa hali qo'lingda juda ko'p alloh taoloning ne'matlari bor axir alloh aytmaydimi agar allohning ne'matlarini sanasangizlar sanoga yet bitta ko'zing o'yilgan bo'lsa ikkinchisi turibdi ikkala ko'zing ketgan bo'lsa quloqing, oyog'ing turibdi bitta ne'matdan mahrum bo'lgan bo'lsang hali juda ko'p ne'mat bor Mahzun bo'lma hasadgo'y botil ahillarning tanqidlariga parvo qilma chunki ularning so'zlariga sabr qilishda senga ajr mukofot bor seni tanqid qilishlari seni qadringni belgilaydi axir odamlar o'lik itga so'z otmana doim istig'forda bo'l chunki parvardigorim tavbalarni qabul qilguvchidir alloh aytadi istig'for aytgan bandalarga parvardigoringiz allohdan mag'firat so'ranglar albatta u o'ta mag'firiyatli bo'lgan zotdir shunda ustlaringizga osmondan yomg'ir yağdır yog'dirur sizlarni moli dunyo bola chaqa bilan madoq berur hamda sizlarga bog' bo'stonlarni berur istig'for aytgan bandani ustidan yomg'ir yog'adi bog'irog'i bola chaqasi moli dunyosi ko'p bo'ladi faqat ishonishlik kerak buga mahzum bo'lma kasallik albatta ketadi musibatlar albatta ko'tariladi gunohlar kechiriladi qarzlar uziladi mahbuslar ozod bo'ladi g'oyiblar ketganlar albatta qaytib keladi osiylar tavba qiladi albatta yomonlar jazo sini oladi mahzum bo'lma mahzun bo'lma Modamiki odamlarga yaxshilik qilar ekansan albatta mushkullaring hal bo'ladi chunki odamlarga yaxshilik qilishlik insonni o'zining mushkullarini hal bo'lishiga sabab bo'ladi mahzun bo'lma chunki sen qilgan bitta hasonat uchun o'ndan tortib yetti yuzgacha ajr beriladi balki undan ham ko'proq lekin qilgan gunohinggachi bittagina jazo beriladi mahzun bo'lma senda eng katta ne'mat bor chunki sen talid kalimasini aytganlardansan ahli qilasan musulmonsan qo'lingni duoga ko'targan kishilardansan sen mahzun bo'lma mahzun bo'lma chunki sen hayoting yengil og'ir issiq sovuq faqir boy holatida ham foyda ustasan rasululloh aytganu mo'minni ishi ajablanadi qanaqa kun kelmasi uni foydasiga yaxshi kun yetsa ollohga shukur qiladi savob oladi mashaqqatli kun kelsa sabr qiladi yana savob oladi bu faqat kimga berilgan mahzun bo'lib bo'lmaydi musulmon odam mahzun bo'lma axir senda qur'on bor zikr duo bor axir senda namoz amri maruf sadaqa boshqa savobli amallar bor boshqalarda yo'q bu narsa kim xohlardi dunyoda iymoningni berasan dunyodagi hamma xohlagan narsangni beraman desa qaysi mo'min xohlardi shu narsani odamlarga zulm qilayotgan haqlarni yeyotgan, tuhmat qilayotgan bo'xton qilayotganlar ham o'ladi zulm ko'rgan sabr qilgan savob umid qilgan kishilar ham o'ladi lekin alloh taoloni huzuriga borganda kim yutuqda bo'ladi dunyo hayoti vaqtincha qajal hata degan rasululloh dunyo bir soatlik umr bor yo'gq ana shu bir soatni ibodatga aylantiringlar degan rasululloh kim o'lmaydi kim o'lmaydi Mahzun bo'lma axir qora bulutlarning tarqaganini qorong'u tunni yorishganini shamollarni to'xtaganini ko'rmaganmisan Inshaalloh mashaqqatlaring rohatga hayoting yorug'likka, kelajaging ne'matga to'lib boradi Inshaalloh. mahzum bo'lma agar oldingda chora qolmasa yo'llar berkinib, umidsizlik bostirib kelsa yo Alloh degan. Mahzun bo'lma agar musibat baxtsizlik xavotir kelsa yo Alloh degan Mahzun bo'lma agar keng dunyo tor bo'lib ketgan bo'lsa ishlar og'irlashsa yo Alloh deb nido qilgin Mahzun bo'lma agar oldingda eshiklar yopilsa yo Alloh deb nido qilgin Adam boshiga qiyin kun tushsa tashvish bostirib kelsa o'zini u teshika urib ko'radi bu teshik urib ko'radi undan yordam so'rab ko'radi bundan pul so'rab ko'radi unga dardan aytib ko'radi bunga shikoyat qilib ko'radida oxirida nima deydi olloh endi o'zing borsan endi qachon oxirida siz olloh deng mushkulingizni olloh kimni qo'li bilan qanaqa qilib hal qilib uni kim biladi chunki unga saharlarda hojatlarni so'rab qo'llar cho'ziladi qalblar uning marhamatidan umid qiladi uning ismini aytib ko'ngillar taskin topadi ruhlar orom oladi asablar tinchlanadi uning ismini qalbingdan aytgin ishonib unga duo iltijo qilgin uning rahmatidan umid qil u duolaringni eshitib turganiga va albatta ijobat qilishliga ishongin shunda agar shunday so'rasak nima bo'ladi omonlik xotirjamlik farovonlik to'kin sochillik quvvat izzat yordam lutf inoyat ihson keladi alloh taolodan. faqat shunga loyiq bo'lish kerak. yo Alloh, bedor ko'zlarga xotirjamlik uyqusini omalingni bergan iztirobga tushgan qalblarga taskin va halovat bergane ularga yengillik va yaqin fathini bergan yo Alloh, ko'zlarni o'z nuringa hidoyat qilgan adashganlarni to'g'ri yo'lingga boshlagan parvardigoro bizlardan ham qayg'ularni ketkizgin Ya alloh agar unutgan yoki xato qilgan bo'lsak bizni azobingga ruftor aylanma parvardigoro bizlarning zimmamizga bizlardan ilgari o'tganlarning bo'yinlariga qo'ygan yukingni yuklama bizlardan tashvishi iztiroblarni ketkizgin xavf va xatardan yolg'iz o'zingdan panoh so'raymiz parvardigor sendan boshqalarga suyanib qolishdan boshqalardan umid qilib qolishdan panoh so'raymiz sen bizning hojamizsan yengil kunimizda og'ir kunimizda tashvishli xotirjam kunimizda ollohni o'ziga ishonaylik